Voy, man keldim, kenaylarim, yaxshiyam borsizlar, ichim gapga to'lib ketdi. Keling, keling, o'tiring, kiring. Keling. Shu desanglar, uydagilarim to'ydirib yubordi mani. Erim hech qayerga ruxsat bermaydi. Qaynonam 5 mahal ovqat qildiradi. Nimamush, eski ovqat yeyishmasmish. Shunda mashtimga keldi. Endi qaynagachilarim bor, to'rtta bolasi bilan unisi olib, unisi qo'yib har kuni uyimizga qatnashadi. Voy, namchi vohma qilasiz. Bunaqa narsalar hamma uyda bo'ladi. Bizani ayting, bizani. Voy, bizachi, bizada ham tinchlik. Ertalabdan erim uyg'otib, oyimga qara, adamga qara, qo'shniga ovqat qil, hammaga qil. Bizada ham tinchlik yo'q. Eng alam qiladigani qaynonamiz ayting, qaynonamiz qo'l bermaydi. Har bitta ishi tepasida turadilar. Mana shundoq qilib, mana bunaqa qilyapsiz, bunaqa qilyapsiz deb xatoyimizdan topaveradilar. Qaynisinimizchi, Ha, ayting, uni ham ayting. qaynisinimizchi. Har kuni kelin. Siz nima deyaptidingiz? Siz gapiring. Yo'q, to'xtatmanglar, sizlarniki zo'r ketyapti. Okroshka bilan o'rdak go'shti. Har yarim soatdan keyin tayyor bo'ladi. Ungacha man qo'llarimni yuvib kelaman.